Xitoy brendlarining budjetli smartfonlari foydalanuvchilarni hayratda qoldirishda davom etishmoqda. I indeksli Hot 30 qatoridagi Infinix'ning kichik modeli yaxshi hajmdagi operativ xotiraga ega va budjetli smartfon qurilmasi haqida gaplashamiz. Qolgan ma'lumotlarni esa video davomida tanishtirib boraman. Xullas, hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Kenja. Bu TechnoBlend kanaliga obuna bo'ling. Oldinda sizni bundanda qiziqarli videolar kutmoqda. Boshladik. Smartfon turi Infinix. Modeli esa Hot 30i. Ranglariga keladigan bo'lsak, oq olmos, moviy muz, marigold va qora oyna ranglari mavjud. Ekranning turi IPS LCD. Ekranning o'lchami esa 656 dyum. Ekranining piksellar sig'imi 720 ga 1612. Sensor ekran multitouch. Orqa tarafi va ramkasi plastik bilan qoplangan. Old tarafida esa shisha o'rnatilgan. Himoya qoplamasi turi Panda Glass. Himoya turi esa IP53. Smartfonning operatsion tizimi esa Android operatsion tizimining 12-chi versiyasida ishlaydi. Protsessor Helio G37. RAM xotirasi esa 8 GB, doimiy xotira esa 128 GB ni tashkil qiladi. Bu esa budjetli smartfonlar uchun juda bir yaxshi ko'rsatkich. Bundan tashqari, operativ xotirani yana 8 GB ga zaxiralash orqali kengaytirish mumkin. Bu esa UFC 2.2 turidagi ushbu qurilmada mavjud. Mana shu qurilmada. Ya'ni 8 GB li operativ xotiraga sun'iy ravishda yana 8 GB ni qo'shib, uni 16 GB li operativ xotiraga aylantirsa bo'ladi. Bu esa parallel ravishda 16, 17 yoki 18 ta ilovani qotmay ishlaydi degan emas. Ya'ni qotish ehtimoli ham bor. Lekin bu yaxshi ko'rsatkich. Budjetli arzon smartfonlar uchun bu yaxshi ko'rsatkich deb bo'layman. Kameraga keladigan bo'lsak, mana bu oldi tarafida 13 megapiksel, pastida esa 0.3 megapiksel joylashtirilgan. Selfie kamerasi esa 5 megapikselni tashkil qiladi. Asosiy kameralar joylashgan joyi yaqinida esa 2ta qatlamdagi, ya'ni 2ta qatlamli LED chiroqlari joylashgan. Spichkasi desam tushunarli bo'ladi. Smartfonning oldi tarafida ham, ya'ni selfie suratga tushish uchun mo'ljallangan LED chiroqchalar o'rnatilgan. Bu esa kompaniya tomonidan alohida dizayn bilan yondoshgan holda ushbu chiroqchani ko'rinmaydigan qilib joylashtirishgan. Ushbu chiroqcha bir vaqtning o'zida hodisalar, ya'ni SMS yoki xabarnomalardan darak beruvchi indikator sifatida va selfie suratga tushganda spichka vazifasini ham bajaruvchi LED chiroqchalari hisoblanadi. Lekin menga o'sha chiroqchani ko'rinmay turgan jihati juda yoqdi. Kommunikatsiyalarga keladigan bo'lsak, Bluetooth bor, Wi-Fi bor, navigatsiya tizimi ishlaydi, USB Type-C interfeysi joylashtirilgan, 4G LTE, 3G va 2G tarmoqlarini qo'llab-quvvatlaydi. NFC yo'q. NFC bunda yo'q. Ushbu qurilmada NFC yo'q, lekin NFC Hot 30 Play'da bor. Infinix Hot 30 Play'da NFC qo'yilgan. Test fursatda smartfonni zaryadlovchi 18 wattli blok pitaniyasi mavjud. Ya'ni zaryadlovchi bloki va ushbu zaryadlovchi blokka ulanadigan USB Type-C kabeli, quloqchinlar va 2ta SIM kartani va 1ta micro SD kartani joylashtirish va chiqarish olish uchun mo'ljallangan slotning kaliti desa ham bo'ladi, o'sha kalit mavjud. O'zining maxsus chiholi ham mana shu qadoq ichidan chiqadi. Batareykaga keladigan bo'lsak, 5000 mAh. Menda ushbu qurilmaning batareykasi 2,5 kun to'liq ushlab berdi. Ya'ni internetdan foydalandim, musiqa eshitdim va hokazo o'yinlar o'ynadim. Sinab ko'rish uchun shu amallarni bajardim, 2,5 kun ishlata oldim. Natijasi yomon emas. Smartfonning dizayni. Balandligi 164 mm, kengligi esa 75-8 mm. Qalinligiga keladigan bo'lsak, 804 mm tashkil qiladi. Og'irligi esa 191 gram. Old tomondan hozirgi zamonaviy smartfonlarga o'xshab ketadi.
old tomoni zavod tomonidan aliafob yupqa himoya plyonkasi bilan qoplangan edi. Lekin men u plyonkani olib tashladim va o'rniga esa mana bunday shisha oyna o'rnatdim. Chunki u tez qirilib qoldi usti. Telefonning qirralari tekis, burchaklariga esa yumaloq shakl berilgan. Yuqori qismida esa hech qanday element joylashtirilmagan. Korpusning o'ng tomonida esa ovozni balandligini boshqaradigan ikkita knopka va barmoq izi sensori birlashtirilgan telefonni yoqib o'chirishga mo'ljallangan bitta knopkacha joylashtirilgan. Knopkalarga tegish oson bo'lishi uchun ularning hajmi yetarlicha kattalashtirilgan. Chap tomonida esa ikkita SIM kartani va bitta micro SD kartasini joylashtirish uchun slot mavjud. Fotosuratga olish qismida o'rnatilgan AI ilovasi menga juda yoqdi. Uning o'zi optimal surat sifatiga erishish uchun obyektga qarab kerakli sozlamalarni va parametrlarni o'zi tanlaydi ekan. Tan olish kerakki, AI yaxshi ishlaydi, lekin ko'pchilik telefonda suratga oluvchilar sozlamalarni o'zlari to'g'irlashni juda yaxshi ko'rishadi. Smartfonda o'yin o'ynashga kelsak, o'yin jarayonida qotib qolish ehtimoli kam. O'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Uncha qizib ketgani ham yo'q. Juda hamyonbop va yaxshi smartfonlardan biri ekan. Ushbu smartfonning narxi 130 dollarni tashkil qiladi. Xullas, hammasi shulardan iborat edi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizni oldinda yangi va qiziqarli videolar kutmoqda. Sun'iy ravishda yana 8 GB operativni 16, 17 yoki 18 ta ilovani qotmay ishlatadimiz. Spichkasi desam tushunarli bo'ladi. Lekin natijasi yomon emas.